33 ga beraman o'zini. 33 ga. Dastavkasini qilib berasiz. Dastavkasini qilib beraman. Bu 27 bo'lib qoladi o'shanda? Bu 27 bo'lib qoladi. Bo'ldi. 2 o'rta dadil o'tib berasiz. Ha. Akalar. Xudo xolasa. Bu Arashan zoti endi aka? Arashan zot. Arashan zotga mansub mana akalar. Arashanga afg'on aralashgan. Arashanga afg'on aralashgan. Gibrid varianti. Yeb ichishlari zo'r. Bitta metr xayr 11 millionga. Bor yani 500 ming o'tdim, 10,5 millionga. 10,5 million. Samarqandgacha dastavkasini qilib beraman Abdulla. Vodiy bo'ylab bo'lsa yana xayrini qilib berasiz. Yo'q. Vodiy bo'ylab bo'lsa yana xayrini qilib berasiz. Bo'ldi. Bor baraka akalar. Hurmatli obunachilar, mana endi keyingi navbatda shu qo'zdan chiqib to'qliga o'tayotgan variantlari. Hammalarga bilan Qo'chqorim sog'lig'mi? Sog'liq. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar va bizni muntazam ravishda kuzatib borayotgan tomoshabinlar. Barchangizga kun xayrli, barakotli bo'lsin deb bugun hafta kuni yakshanba 16 mart 2025-yil. Biz hozirda hammani talablariga binoan Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Tekstil oldidan o'sha optimchilar, arzonchilik qilgan mahalladan inshaalloh Qambarali optimchi akamiz xonadonida. Abdulloh, salomatmisiz? So'riladi. В общем, noyoblari kelibdi aka. Noyoblaridan qo'yaylik deb bu safar. Xudo xolasa akalar elitni hisoblar kelgan mana. Xo'p, aka necha partiya qo'y bor bugun? Xo'p. 4 partiya yo 5 partiya bor. 4 yoki 5 partiya qo'y chiqaramiz. Ekran qarashi yaxshilab o'ynashib olinglar. Videolarimiz yoqsa bittadan o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib turib, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Bu orada chiroyli-chiroyli narxlarda, arzon narxlarda qo'ylar chiqaramiz. Albatta kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Kanal sasidan ko'p kutilmagan holatda syomkalarimizni boshladik. Abdullo, bitta-bitta like bosib qo'yinglar, obunachilar. Like bosadigan qo'ylar ekan aka. Jonivorlar akalar, inshaalloh. Birinchi, ikkinchi tug'ma qo'ylar. Bitta yosh kattasi bor Abdullo. Bitta yosh kattasi bor ichida. Toza kashtan, haqiqiy simjun qo'ylar. Hisori qo'ylar aka. Hisori. Sovuti toza. Xo'p, metrimiz bo'ylari 85 aka, 80 plus. Ha, 80, 80 dan 85 gacha. 80 dan 85 gacha akalar, hammasi o'zi tulaydigan variantlaridan. Haqiqiy hisorlardan mana akalar. Afsiya qilib qolamiz, qiziqqanlar bo'lsa mana. Hozir kallalarini, to'shlarini qaranglar akalar, mana to'shini qaranglar jonivorlarda. Mana go'zal narsalar. Mashalloh, qo'ydi mana akalar. Kim olsa ham baraka. Hamma yo'g'i orqa oldi bir xil. Yaxshi yengillari ham, dumbalari ham. Tojikiston, toza Tojikiston qo'ylari. Tojikistonni qo'ylari aka. Tojikiston hisori variantlari ekan mana akalar. Xudo xolasa, zot olaman, ko'paytiraman degan akalarimizga. Bir oy, 1,5 oyda tug'ib bo'ladi Abdulloh. Bular 1 oy, 1,5 oyda tug'ib bo'ladi. Tuqqanda ham bolani в общем yorib beradi bular akalar. O'zi bu bitamtalik hisori qo'ydi, bolasi jaydar bo'lganini ko'rganmisizlar? Yo'q, unaqasi emas akalar. Qo'chqorga yaxshi qo'shilganmi aka? Qo'chqorni birligi qo'shilgan ekan. Videosi bor, videosi bor, egasi menga tashlab bergan. Qiziqqanlarga videosini tashlab beraman. Bularda qo'chqorning ham syomkasi bor ekan akalar. Qo'chqorning ham syomkasi bor ekan. Tashlab berilaverar ekan akalar. Qirg'iziston Talasdan olib kelib qo'shilgan qo'chqori. Qirg'iziston Talasdan olib kelib qo'shilgan bu qo'ylarimiz tay Tojikistondan kelgan bular. Xudo xolasa mana bolani akalar в общем noyob bersin inshaalloh. Xo'p, yeb ichishlar yaxshi aka bularda. Yeb ichishlar hamma yo'g'i joyida Abdulloh. Birinchi, ikkinchi, bitta, uchinchisi bor. Bitta yosh kattasi bor, ha? Bitta yosh kattasi, u ham o'sha 6 tishda Abdulloh, yosh kattasi. Yosh kattasi. Jangga torishdi. Qo'ylar lekin yaxshi qo'ylar ekan, katta qo'ylar ekan akalar. Soni ham oz Abdulloh. 5 dona, 5 dona. Bir xilda hammasi. Tishlar ochib qo'ymaysiz, bitta yarimtasini aka. Bo'ldi, hozir. Evet. Chasta bular. Hozir pardadan o'zi ham bo'lgan. Shunday kelindi syomka boshlandi. Yana bu qo'zi ekan, tish yoshi kelib qolibdi. Qo'zichoq hali akalar. Bularni 4 tish, shunaqa aka. Aslida ikkinchi tug'ish. Ikkinchi, uchinchi tug'ishda Abdulloh. Aslida ikkinchi tug'ish, uchinchi tug'ish qo'ylar tavsiya qilib qolamiz. Qiziqqanlar bo'lsa aloqa qilib qo'yasizlar. Mana bo'yi aniq 80 dan ziyod. Mana 4 tish ekan aka, 4 tish o'tyapti ekan hali. Ha, qo'yib ko'rsating. Orqaga banoslar, jullarni qo'ydim. Yaxshisi mana, xudo xolasa ko'paytiraman deganlar, kashtan seveti. Ha, hamma tomonlama. Mana mo'rsa turishini qaranglar, jonivor, mana qaranglar. Olsa Abdulloh baraka topishadi, yaxshi narsalar. Uji qorin tashlab qo'ygan. 3 oy, 3,5 oy, 4 oylikmi aka? Ha, 3,5 oy, 4 oylik. Bir oy, 1,5 oyda tug'ib bo'ladi. Bir oy, 1,5 Abdulloh bola boqib o'zini yo'qotmaydigan qo'ylar. Mana shular aka. Xudo xolasa. Bir holda tug'adigan qo'y. Bola boqib. Bu qo'ylar akalar yemda turgan qo'ylar, ha? Yemda turib Ha, yemda turgan qo'ylar. Yemda turgan qo'ylar. Dalada ham yurgan qo'ylar. Dalada ham yurgan qo'y, qo'yga ham qo'shsalar ham bo'laveradi, hamma tomonga kelaveradi. Ha, hamma yoqqa moslashaveradi. Ozgina ozgina yem berib tursalar, eti hozir eti zo'r. Shu etidan qoldirmaslik kerak, tuqquncha xudo xolasa. Bolani o'shanga yarasha zo'r boqadi. Xo'p, aka nech pul endi bular? 5 ovi. Xo'p, Abdulloh, qarang, 5 ovini bir joyga olsa, 5 milliondan vodiy bo'ylab Toshkentgacha yetkazib beraman Abdulloh. 5 milliondan. Ha, Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo, Sirdaryo, Xorazmlarga kelishamiz, mashinalarimiz bor. Borishadi. Yana o'tadigan xonasi bormi aka? Yo'q, Abdulloh 5 milliondan o'zlariga telefon qilsa, jindek xabarini qilib beraman, ko'p bas. Shunaqa deyli aka, hali baribir savdolashib olganga yetmaydi aka, to'g'risida. Mana akalar 5 million so'mdan yana o'tadigan joyi bor. Xudo xolasa yaxshi qo'ylar, yedishsiga bir hafta garantiya berishadi. Ko'p bas ama Abdulloh so'rashmasin, jindek xabarini qilib beraman. Bir joyga olinsa, plus minusi bo'ladi har doim. Bitta ikkita tanlab olinsa aka. Ikkita misol uchun zo'rini olsalar yoki bitta zo'rini misol uchun qo'yim yash to'g'ri kelgan qo'shamansalaring. Veslari ham 80 kilo nari beri keladi. 80 kiloga bitta boradi. Bitta o'sha to'g'risi 60 kilo, 65 kilo keladi, qolgani o'sha 70 kilodan 80 kilogacha. 70 kilodan 80 kilogacha. Endi buni go'shtga pishmaysizlar, to'g'risi. Go'shtga pichilmaydi. Endi misol sortovoy qo'ylar akalar, hali hisoblang ovosinlar deb aytib beryaptilar. Muncha hali bir xilga qo'y, katta qo'y kichkina ko'rinadi-da aka. Kichkina qo'y katta ko'rinadi. O'shaning uchun bo'ylarini ham, hali veslarini ham qancha atofdaligini aytib beryapmiz. Qiziqqanlar bo'lsa albatta aloqaga chiqib qo'yasizlar. O'zbekiston bo'ylab dastavkalar bor albatta, kelishimga holatda. Bo'lsa bular kirgizamiz, keyingi navbatda qo'ylar olib chiqamiz. Qadrli obunachilar, mana endi keyingi navbatda bir jup kelin-kuyov chiqdi mana. Qo'chqor sog'lig'i aka bular. Bitta qo'chqor Abdulloh, bitta sog'lig'i Abdulloh. Bitta qo'chqor, bitta sog'lig'i. Metrimizdan topildi mana xudo xolasa. O'lchab beraylik aka. Ha, qo'chqor bu. Mana. Qo'chqor bo'yi 90 ekan aka. 90, 90 ga olasiz. Qani aka? Ularni inini qaranglar akalar. Ikki tish ekan aka, ikki tishdan nimchog'i. Nimchog'i deydimi mana? Ularni inini qaranglar. Sog'lig'i qo'chqor aka bu. Sog'lig'i o'zimizda eski qora hisorlardan aka. Eski o'zimizda eski. Hali misol uchun hozir chiqayotgan katta qo'ylardan. Zominda hali bundan oldin chiqqan kashtanlarimizdan bo'lsa, oldingi katta qora qo'ylar bo'lardi bilsalar. Ha, hozir sariq qo'y trendda bular. Sog'liq Abdulloh. O'z vaqtida trendga chiqqan qo'ylar mana. Bu ham kecha bir xil ekan yoshi. Bir xil ekan. Yoshi bir xil ekan. Bir yurgan. Bir yurgan, buni sog'liq. Buni sog'liqni bo'yi qani aka? Ha, buni bo'yi. 185 85 ekan aka buniki. 185. 185. Qo'chqor endi soliq qochib ham bo'lishi mumkin aka. Ha, soliq qochgan, qochgan. Soliq qochgan, xudo xolasa. Qochgan, 100% qochgan. Necha oylik bor aka? 3 oylikdan oshgan Abdulloh. 3 oylikdan oshgan. 4 oyga borib qolgan. 4 oyga borib qolgan. Yeb ichishlari zo'r ekan aka. Ha, yeb ichishlari vobshe zo'r. Yeb ichishlari zo'r, qo'y, ayiq qo'ylar ekan to'g'risi akalar. Xo'rayga kiraman deyapti. Aka keling endi qiynamang. Nech pul narxi aka? Abdulloh, qarang, bunga baland baho aytmang. Aha. 10,5 million qilib beraman ikkovini. 10,5 million. Ha, 10,5 million Abdulloh. No, 5,5 ga 5 bo'ladimi aka? Qo'chqor 5,5 bu 5. Ha, 5,5 ga 5. Endi 5 milliondan aka usorinlarni ham chiqardingiz-ku. Yo'q, endi bu misol bitta qo'chqor, bitta sog'liq Abdulloh. O't berasiz, telefon qilsa. Soni oz Abdulloh. O't berasiz, telefon qilsa aka. Ha, bo'ldi, telefon qilsa o't beraman. Bo'ldi. Yeb ichdi garantiya dastavkasini qilib berasiz. Dastavkasi Samarqandgacha qilib beraman. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha, Samarqandgacha qilib beriladi. 10 million 500 ming so'mga o'tadigan joyi bor. Bu qo'yni bilgan odam oladi. U eski odamlar bilishadi buni. Yosh katta odamlar. Haqiqatan hamda yoshligimizda aka misol uchun bu qo'y boqardi, bitta sariq qo'y turmas edi-da. Hali oldingi trenddagi qora qo'ylar, ha bular ham. Ha, xuddi o'z vaqtida bular ham hali o'zining zamonasini nimasi bo'lgan deydi. Zamon qiroli. Qiroli bo'lgan zamonasini. Mana akalar, qora, lekin qo'ylar nihoyatda katta qo'ylar ekan. Akalar, hali kichkina ular bas, yedishsiga garantiyasi bor. Xudo xolasa dastakasi Samarqandgacha bor ekan. Pastda nomerlar qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. O'zim buni kirgizamiz, keyingi navbatda qo'ylar olib chiqamiz akalar. Hurmatli obunachilar, mana endi keyingi navbatda esa qo'zidan chiqayotgan, mana to'xliga o'tayotgan variantlari mana. Bular aka qo'chqormi, so'liqmi? Soliq Abdulloh, to'lovi ham. To'lovi ham so'liqcha. Ikkita hisobi toza. Ikkitasi ikkita arashan. Ikkita sarali arashan mana. Arashan Abdulloh. Quloqlari butun ekan inshaalloh. Yeb ichishlari zo'r aka. Yeb ichishlari behijolat Abdulloh. Yeb ichishlari behijolat. Oh, oh. Abdulloh o'zi mana sariqlarni addenni chiqaraman dedim, video cho'zilib ketmasin dedim, o'nqayan qo'zilar. Ikkovi отдельный. Sori narxida ketaveradi aka bular. Ha, sori narxida ketaveradi. Mana Farg'ona, Marg'ilonlik akalarimiz o'zi yaxshi biladi, Progressda fermadan chiqqan qo'y. Sariqlarmi? Ha, sariqlar. Bular necha oylik aka? Progressda qanaqa ferma borligini bilishadi o'zlari. Bular mana shular 4 oylik, 3 oylik qo'ylar. 4 oylik deng. Sariqlar, ha? Ha, sariqlar. U sorilar-chi, sorilar. Sorilar 6 oylikka borib qoldi Abdulloh. 2-6 oylikka borib qoldi. Dumbalari ham yaxshigina o'ladi lekin, ha? Hamma yo'g'i joyida, bo'limaydi qo'ylar. Bo'limaydi. Ular ham toza hisobim ular. Xo'p, yeb ichishlari zo'r. Yeb ichishlari hijolat, hamma yo'g'i. Qo'ziga qachon qo'shib qo'shsa bo'ladi? Xo'p, sentyabrda qo'shilaveradi Abdulloh. Sentyabrda qo'shilaveradi. Yozda qo'shsa ham bo'laveradi-yu, lekin jicha kichik bo'lib qoladi. Sentyabrda qo'shsa zo'r bo'ladi. O'sib oladi, o'sib cho'zilib oladi. U hali nima saraton chiqqandan keyin bitta o'sib oladi-da qo'ylar ko'pi. Haqiqiy qo'ychi o'zi qo'ydi hali tish buzgandan keyin qo'shadi. Ha, qirg'izda ham bilsiz, u nimadan keyin avgustdan keyin qo'shishadi qo'yga. Haqiqiy o'zi bo'ylari rosa o'sib oladi-da. Ha, bo'yi o'sib zo'r cho'zilib oladi. Shuni ag'in endi o'zlari bilishadi, necha pul narxi aka? Abdulloh, xo'p, to'rov ketdi, ajratib ber endi. Bu ikkovini olamiz deysa 5,5 million. 5,5 million. Ikkovi. Sariqlar. Xo'p, buni ham olsa 5,5 million. 5,5 million. 11 million Abdulloh. 11 million. Qoralarga harini qilib beraman. To'rovini olsa dadil o'tib berasiz-da. To'rovini olsa sarig'i qolasi, dadil o'tib beraman. Bo'ldi, ya, keling. Shunda o'ting endi ichsa aka. Endi hamma videoda 100 ming, 100 mingdan o'taman Abdulloh. To'ppa to'g'ri 11,5 ekanda, 10,5. 10,5 million. 10 million 600 ming bo'ladi. 10,5 ekanda, to'ppa to'g'ri, ha? Bo'ldi, 10,5 millionga berdim. Bor, aka, aka. Dastavkasi qayergacha? Dastavkasi vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha dastavkasi ichida qiziqqan ishqibozlar bo'lsa, albatta aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda dastavkalar qilib berishadi. Ammo puli bor odam olib qo'ysa maza qiladi, mana shu to'lovini bir joyga olib qo'yishsa, Abdulloh. Yaxshi qo'ylar ekan lekin. O sariqlar hazil qo'y emas, Abdulloh. To'g'risi yaxshi zot bo'ladi aka bular. Hali 1100 dan chiqardi o'shalardan, ha, xudo xolasa. Ha, xuddi o'shandan Abdulloh. Xuddi o'shandan oling inshaalloh. Akalar pastda raqamlar qoldiramiz, keyingi partiya qo'ylar olib chiqamiz endi. Hurmatli obunachilar, mana endi keyingi navbatda to'xli so'liqlarimizdan chiqdi. Bular aka to'xliga o'tgan o'zi, ha? To'xliga o'tgan. Narigisi 10 oylik mana unisi Abdulloh. Mana 10 oylik. Ha. Narigisi sariq. Buni 8 oylik, 7 oylik yashnaqa. 8-7 oylik. Ash kattasi qochganmikan, qochmaganmikan? Endi ichida qo'chqor yurgan. Bu garantiya yo'q lekin bunga 52. Yeb ichish garantiya bor. Yeb ichishiga garantiya bor. Yeb ichishiga garantiyasi bor, quloqlari butun akalar xudo xohlasa qo'chqor yurgan ekan endi. Voy, qochib qo'ygan bo'lsa, qochib qo'ygan bo'lsa, qisirga qo'chqor qo'shib olasizlar akalar o'sha sentyabr, oktyabrda. Yeb ichishlari zo'r. Bo'ylari 75 ta berdi aka. 75 dan 80 gacha. Ha, 80 gacha. 75, harom 80. Xo'p, aka necha pul bo'ladi video cho'zmaydi? Abdulloh, ha, video cho'zilmasin. 6 million harini qilib beraman. 6 million o'zlariga dadil o'tib berasiz. O'zlariga o'tib beraman. Bo'ldi. O'zlariga mana akalar 6 million olsin, bemalol telefon savdolashaverasizlar. O'shanisi zo'r bo'ladi-da, misol uchun bo'ladigan narsa, bab oladigan odam so'raydi-yu. Telefon qilsin, harini o'tib beraman. Beriladi mana. Endi misol uchun ana uni o'zini olsa Abdulloh, buni o'zini aytib qo'yaveraymi uni? O'zini. 33 ga beraman o'zini. 33 ga. Dastavkasini qilib beradi. Dastavkasini qilib beraman. Bu 27 bo'lib qoladi o'shanda? Bu 27 bo'lib qoladi. Bo'ldi. 2 olsa dadil o'tib berasiz. Bo'ldi, gap yo'q mana akalar, aloqaga chiqaverasizlar, bular kirgizamiz, keyingi navbatda qo'ylar olib chiqamiz. Hurmatli obunachilar, mana endi keyingi navbatda saravoylardan, zalatoylaridan mana chiqdi akalar. Udallar Abdulloh. Bittasi ona bola, bittasi mana to'xli varianti, aka. To'xli, ha. To'xli ekani go'zal ekan shu bor mana mana. Abdulloh bu ham o'sha fermada yurgan bu ham. Bu qo'y ham fermada yurgan endi. Qo'yni ichida yurgan bo'lsa, nobod qochib qo'ygan bo'lishi mumkin aka. Qochib qo'ygan bo'lishi mumkin. 50-50 garantiya yo'q Abdulloh. Chiqani aka. Ha, Abdulloh tishi. Mana tishi. Endi tishi yorayotgan. Endi tishi yorayotgan. Ikkita emas, bitta chiqaribdi. U qo'yni junini ko'rsating Abdulloh. Mana maşalloh, chiroyli qo'y ekan akalar. Xudo xolasa. Bu Arashan zoti endi aka. Arashan zot. Arashan zotga mansub mana akalar. Arashanga afg'on aralashgan. Arashanga afg'on aralashgan. Gibrid varianti. Yeb ichishlari zo'r. Bitta metrda o'lchab beraylik aka bir yo'la. Bitta bo'yini o'lchaylik haqiqatda. Mana akalar, qo'zichada bo'yi 85 85 ekanda. 85 qo'lni bosganda akalar. Hazil qo'ymas, endi suzayotgan qo'y akalar mana. Tavsiya qilib qolamiz qiziqqanlarga. U endi sariq, oddiy sariq qo'y aka. Ha, oddiy jo'da qo'y o'zimizda. Oddiy sariq qo'ylardan. Lekin bolasi yaxshi qo'chqordan qochgan. Bu qarang, bolani qo'chqorchasi yaxshi qo'y aka, qo'chqorda yaxshi qo'shilgan ekan. Yaxshi qo'shilgan. Bu necha oylik aka qo'chqorchasi? Asha bir oy, 1,5 oylik. 1 oy, 1,5 oylik. Nechinchi bolasi enasini aka? Enasini 3-bolasi Abdulloh. 3-bolasi, 6 yashar. Ha, 6 yashar. Xo'p, narxi qancha aka bularni? Bitta narx aytaverasizmi? Ha, uchoviga bittadan aytaveraman. Aha. Addenni olamiz deysa kelishaveramiz, telefon qilishaveradi. Abdulloh 11 millionga xayrini qilib beraman. 11 million xayri bor. Ha. Necha pul xayri endi? Xayrimi? Telefonda ham savdolashaylik, savdolashaylik, savdolashaylik deyapti. O'ting aka. Necha pul xayri 11 millionga? Bor yani 500 ming o'tdim, 10,5 millionga. 10,5 million. Samarqandgacha dastavkasini qilib beraman Abdulloh. Vodiy bo'ylab bo'lsa yana xayrini qilib berasiz. Yo'q. Vodiy bo'ylab bo'lsa yana xayrini qilib berasiz. Bo'ldi. Bor baraka akalar. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqib qolasizlar mana. Jupini olganga 10,5 million so'm yana xayri bor. 3 ta qo'y mana. Yedishisiga 1 hafta garantiya. 1 hafta garantiya. 1 hafta garantiyasi bor. Shu oxirgi partiya qo'ylarimiz o'zi. Shu oxirgi partiya. Shu oxirgi partiyalarimiz. Sizlar bilan Abdulloh Husan, men Abdulloh bo'ldim. Manzillarimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotekstil oldidan cho'ptimcha arzonchi Qambarali akamiz xonadonlaridan syomka bordik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.